Mustar odam duo qilgan vaqtida uning duosini kim ijobat qiladi? Yakka yagona bo'lgan Alloh taoloni o'zigina qiyinchilikka tushib qolgan insonga tayanch bo'ladi. Mustar odamga Alloh taolo o'zi madad beradi. Musibatga uchragan odamga Alloh taolo yordam beradi. Hammani hojati unga tushadi. Bandalar yolg'iz uni o'zidan so'rashadi. Tillar uni zikri bilan band bo'ladi. Qalblar unga intiladi. U Alloh subhanahu va taolodir. Yengil, og'ir, xursandchilik, alamli kunlaringda birodar, unga duo qilishing, unga duo qilishimiz sen bilan bizga vojibdir. Balo yetganda unga yolvorishimiz, qiylanganimizda unga bog'lanishimiz vojib. Faqatgina uning o'ziga, faqatgina uni o'ziga yuzlanib, duo qilib, yig'lab, yolvorish sen bilan menga birodar vojib bo'ladi. Shunda Allohning yordami keladi. Shunda uning nusratiga erishamiz. Faqat mustor bo'lib duo qilishimiz kerak. Yengillik tezlashadi, mushkulalar hal bo'ladi, fath, nusrat, g'alaba keladi. Alloh subhanahu va taolo hadis qudusida aytadi. Qaysi bir banda mahluqotlarim bilan emas, men bilan himoyalansa, men buni uni niyatidan bilib olaman. Bas osmondagilar va uni ichidagi hamma bu bandamga qarshi makr hila qilsa ham, men bu bandamga shu mushkuladan, makrdan chiqib ketadigan yo'lni ochib qo'yaman. Ya'ni bandalar bilan emas, men bilan himoyalansa, akasiga ishonmasa, tanishiga ishonmasa, puliga ishonmasa, xullas bir narsalarga ishonmasdan, faqat meni o'zim bilan himoyalansa, men buni niyatidan bilaman, deyapti. Shuning uchun birodar, Allohni o'ziga tavakkal qilib, o'zidan yordam so'raymiz. Orqasidan sababini ham qilamiz, unga bunga telefon qilamiz, doktorga boramiz, boshqa. Lekin avvalambor Alloh taoloni o'zi bilan himoyalanishimiz kerak. Mustor bo'lib duo qilgan bandani duosini Alloh albatta ijobat qiladi. Astagfirullah. Amman yujibul muqtorra idza da'ahu va yakshifus su. Alloh azza va jalla mustorning duosini ijobat qiladi. Agar unga duo qilinsa va mushkulalarni oson qiladi. Shunda cho'kayotgan odam omon qoladi. Yo'qolgan odam topiladi. Balolangan inson qutuladi. Kasal tuzaladi. Tanglikdagi torlikdagi odam kenglikka chiqadi. Alloh azza va jalla ana shu mushriklar haqida xabar berib aytadiki, astagfirullah. Fa iza rakibu fil fulki da'awallohu mukhlisina lahuddin. Mushriklar Allohni bolasi bor deydigan, Allohga shirk keltiradigan insonlar kemaga chiqqanida mushriklar dengiz shayqalib, ko'zlariga o'lim halokat ko'ringanda, hamma shirk keltirayotgan narsalarni unutishadi-da, yolg'iz Allohga duo qiladi. Chunki bilishadi kimga duo qilish kerakligini. Mustor bo'lib duo qilishadi. Alloh aytayapti, qachon ular kemaga minsalar, g'arq bo'lishdan qo'rqib, Allohga chin ixlos bilan duo iltijo qilurlar. Mana shular ham mustor bo'lib, Allohni o'ziga duo qilganda, Alloh taolo ularni quruqlikka chiqarib qo'yapti. Endi quruqlikka chiqib olgandan keyin yana mushrik holatga qaytib ketyapti. Hatto mushriklar baloga yo'liqqanda yolg'iz Allohni o'ziga duo qilar ekan birodarlar. Birodar Robbini xitobiga quloq tut. Muhammad sollallohu alayhi vasallamning da'vatini qabul qil, amal qil, kitobi sunnatni ta'lim ol. Agar sen shundan keyin ta'limni qabul qilib, unga amal qilib, Robbinga munojat qilishlik degan narsani topsang, hamma narsani topibsan. Agar Robbinga iltijo qilishlik, mustor bo'lib duo qilishlik, Allohga munojat qilishlik degan narsani topmagan bo'lsang, holing xarob. Munojat deb ataladigan ibodat bor. Bilasizmi birodar, qanaqa ibodat u? Munojat degan ibodatni eshitganmisiz? Munojat bu shunday ibodatki, Robbingizga xitob qilasiz. Robbingizga gapirasiz. Xuddi ro'parangizda turgan odamga gapirganda ha. Ro'parangizdagi turgan odamni eshitayotganligiga qanaqa bir iymoningiz komil. U xayoli chalg'imas sizga qarab turibdi. Shunga gapirganda ha gapirasiz. Ovozingizni chiqarib gapirasiz va hech kimdan uyalmaysiz. Bu ibodat yolg'iz qolganda bo'ladi. Mashinada ketyapsiz. Gaplashib keting. Parvardigor, shu mushkulamni o'zing hal qilib bergin. Sen hammasiga qodirsan u. Mustor bo'lib turib duo qilyapman. Kimga boraman? Sen hamma mushkulalarni hal qilasan. Parvardigor, o'zing hal qilib ber. Shu odamlarga zor qilmagin. Seni qudrating-da yo'q. Senga oson u.
gaplashib ketasiz. Boshida noqulay bo'ladi. U yoqqa qarab qo'yasiz. Biroq eshitmayaptimikin? Odamlar bu miyasi anib qoldi demayaptimikin? Ammo shu munojotni davomiy suratda qilasiz, hech narsa sizga yoqmay qoladi keyin. Illo Allohga bo'lgan munojot. Biroq yolg'iz ketsa sherik bo'ladi desa, uni ham siz chunki gaplashib ketyapsiz. Birodar, mustor bo'lib Robbing iltijo qil, munojot qil, buni mazasini totib ko'rginda. Parvardigoringa duo qilishingni o'zi birodar ibodat hisoblanadi. Alloh taolaga astoydil munojot qilgan, astoydil duo qilgan mo'min musulmon ancha muncha maydon chudan narsaga parvo qilmaydi. Bezovtalanmaydi, g'am qilmaydi. Qarangda, dardingizni hadib odamlarga gapiraversangiz, zerikishadi. Hatto yaqinlaringiz ham eshitishni xolamay qoladi. To'g'rimi? Hadib yordam so'rab boraversangiz, hatto oila a'zolaringizni ham bezdirib yuborasiz. Ha, dardingizni o'zingizga o'xshagan odamga aytsangiz, javob shunaqa bo'ladi. Zerikishadi. Eshikni yopib qo'yishadi oldingda. Telefoningni ko'tarmay qo'yadi. Borsang chiqmaylar qo'yadi uydan. Ammo Allohning eshiklari seni oldingda hech qachon yopilmaydi. Alloh taolo sen so'rayotganingdan zerikmaydi. Chunki so'rashingni o'zi ibodat. Chunki Alloh o'zi aytayapti: "Va qala robbukum ud'uni astajib lakum." Duo qilinglar, ijobat qilaman deyapti. Duo qilish o'zi Allohning buyrug'i. Bizni duo qilishlikka Alloh taolo o'zi buyuryapti. Siz so'rayotganingizda Allohning buyrug'ini bajaryapsiz. Odamlardan so'rayversangiz, yomon ko'rib qolsa, odamlardan qaytib-qaytib so'rayversangiz, sizni yomon ko'rib qolsa, Robbingiz buni aksi. So'ramay qo'ysangiz yomon ko'radi. So'raganingiz sari yaxshi ko'raveradi. Shuning uchun birodar Allohdan so'ra. Mustor bo'lib so'ra, tinimsiz so'ra, doim so'ra, kecha kunduz so'ra, tilingga siqqanicha so'ra. Bilgan eng katta raqaming necha? O'sha raqamni o'shuncha raqamga ko'paytirib shuni so'ra. Birodar, Allohning arqonidan boshqa hamma arqonlar uziladi. Allohning eshigidan boshqa hamma eshiklar yopiladi. Alloh azza va jalla yaqin bo'lgan zot. Duolarni eshitadi, ularni ijobat qiladi. Robbimiz mana shunday zot. Sen banda Allohga muhtojsan. Alloh esa sendan behojat. Sen zaifsan, Alloh esa qudratli. U yagona quvvatli behojat bo'lgan zot. Robbimiz bizga duo qilishni buyuradi. Va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Menga duo qilinglar, men ijobat qilaman dedi. Endi savol. Alloh duo qil deyapti. Men ijobat qilaman deyapti. Duo qilyapmiz, ijobat bo'lmayapti-yu. Abkalada shayton shunaqa hayolda. Shuncha yildan beri so'rayapsan, bermayapti-yu deydi. Tushkunlikka tushiradi. Seni duoing ijobat bo'lishi uchun birodar bir qancha narsalar kerak. Seni duoing haqiqiy bo'lsin. Mustor bo'lib qil. Ixlos bo'lsin. Chin iymon bilan bo'lsin. Ijobat bo'lishini kutaver. Chunki Imom Ahmad keltirgan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Inna Alloha hayyun karimun." Albatta Alloh hayoli, karim zot. Ya'ni hayosi bor Allohning va saxovatli zot. Yastahi min abdihi, bandasidan uyaladi. Iza rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran. Bandasidan uyaladi. Ikkala qo'lini ko'tarib Parvardigorga hojatini aytib, "Ey Rob" desa, u ikkala qo'lini quruq qaytargani hayo qiladi, deyapti Alloh. Sodiqul masluq bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Ey Alloh, sendan uyaladi banda", deyapti, quruq qaytargani. Faqat shoshib ketma. Sen duo qilaver, mustor bo'lib shoshilma. Rasululloh aytadilar: "Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal." Sizlarga duoilar ijobat bo'ladi, shoshilmanglar faqat. Shoshilmasanglarla duoilar ijobat bo'ladi. Qanday qilib shoshiladi yo Rasululloh deganida aytdilar: "Da'utu falam yustajabli." Bir odam duo qiladida aytadiki: "Allohga duo qildim. Allohga duo qildim, ijobat qilmadi" deydi. Mana endi ijobat bo'lmaydi. U bir yil o'tar, duoing ijobat bo'lgani. 2 yil o'tar, 5 yil o'tar. Bu vaqt sen uchun vaqt, Alloh uchun vaqt degan tushuncha yo'q. O'zi hozir qo'lingga kelgan, seni ko'zingni quvontirgan, sen undan rozi bo'lgan narsalar bor qo'lingda. Uying bor, mashinang bor, farzanding bor, qarada seni xursand qilgan narsalar. Shuni qachonlarda so'ragansan? To'g'rimi? Qachonlarda so'ragansan shu narsani? Endi berganidan keyin
oddiy bo'lib qoldi-da. Uchun bo'ydoqlar bitta daftarni ochinglar. Yozinglar. 20 ta, 30 ta solib ayollarni sandiqiga solib qo'yishiga beringlar. Bir 30 yillardan keyin haligini ochib turib ko'ringlar. Ijobat bo'ladi. Ijobat bo'ladi. Faqat siz shoshilib ketasiz-da. Birodar, duo qil. Mustor bo'lib duo qil. Faqat qilgan duoingda nimalar bo'lish kerak ijobat olish uchun? Qarang, duo qildingiz. Sizga 4 ta narsadan bittasi albatta beriladi. Birodarlar, aniq ishoninglar, shu to'rovdan bittasi bor. Birinchisi, so'raganingiz ato qilinadi. Alloh biladi qachon berishini. Yoki so'raganingizdan 2 barobar ko'paytirib beradi. Uchinchisi, so'raganingizchalik musibatdan Alloh saqlab qo'yadi. So'ragan narsangiz miqdorichalik musibatdan saqlab qo'yadi. To'rtinchisi, Alloh taolo so'raganingizni ko'paytirib oxiratga olib qo'yadi. Qaysinisini yutkizyapsiz? Qaysinisini yutkizyapsiz? Qiyomatga borganda bir banda tarozida turar ekan, "Mana bu savoblar seniki" deyiladi unga. Tuhoma tog'laridek ko'payib ketgan katta savob. Haligini ko'rib turib banda xijolat oladi. Bir xato bo'ldi yo'q bu yerda. Adashi birodikini bizga hisoblashib yubordi yo'q deydi. Biladi-da buncha savob qilmaganini. Shunda bu meniki bo'lmasa kerak deganda aytiladi. Seni dunyoda qilgan duolaring savob bo'lib oxiratga olib qo'yildi deydi. To'rinchisi. Qaysi holatda siz yutkizyapsiz? To'ralasida ham yutyapsizmi? Eng manfaatlisi bizning tilda eng vigidnisi qaysinisi? Nimaga birinchisini so'ramiz bo'lmasa? Nimaga birinchisini taqoramiz? Birodar sen duo qilaver. Duo qilav Robbinga eshitadi. Maloikalar yozib turadi. Faqat seni duoing ijobat bo'lishi uchun ixlos bilan duo qilgin. Mustor bo'lib duo qilgin. Allohga muhtojligingni izhor qilgin. Haromdan uzoq bo'lgin va duoing ijobat bo'lishiga aniq ishangin. Albatta duoing ijobat bo'ladi. Boshingga musibat kelsa, baxtsiz hodisa yuz bersa, doim Allohni eslagin birodar. Unga nido qil, madad so'ra, yordam talab qil. Uni ismini ulug'lashlik uchun boshingni yerga sajdaga qo'y. Shunda ozodlik, hurriyat tojiga ega bo'lasan. Hech kimga yalinmaysan. Hech kimga qaram, hech kimga qarzdor bo'lmaysan, faqat Alloh taoloni o'zidan so'ra. Qulchilik tuprog'iga yuzingni ishqa. Shundan najotni qo'lga kiritasan. Qo'lingni ko'tar, kaftingni och, tilingni qimirlat, duo qil, so'ra, so'ra, juda ham ko'p so'ra, juda ham uzoq turib so'ra. Chunki u Alloh mustor bo'lib qilgan odamning duosini albatta ijobat qiladi. Mustorning duosini ijobat qilgan hozir ham ijobat qiladi, bundan keyin ham ijobat qiladi. Mustor bo'ldi Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallam Xandaq kunida. Dushmanlarning ko'pligi, musulmonlarning ozligi, chorani yo'qligi, sharoitni tangligidan duo qildi. Allohumma astur avrotina va amin ravatina. Allohumma munzilal kitob, sariyal hisob, ihzimil ahzab, Allohumma ihzimhum va zalzilhum. Alloh duosini ijobat qildi. Shamol bo'ldi. Sovuq bo'ldi. Xandaqda uyada turgan 10 ming kishilik mushrik qo'shini orqasiga o'girilib ketdi. Mustor bo'ldi. Duo qildi. Musa alayhissalom. Yurtidan chiqib, Madiyanga kelib, o'tirib, ikkita qizni qo'ylarini sug'orib, qaytarib egasiga berib, qizlariga qaytarib berib, duo qildi. Robbi, inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Yurtidan quvilgan, boradigan joyi yo'q, cho'ntagida puli yo'q, oyoqlari shilinib ketgan, yurtidan qochib chiqqan, quvg'inga uchragan odam daraxt tagiga borib turib duo qildi. Parvardigor, men o'zing men uchun nima yaxshilik tushursang, shunga muhtojman. Mustor bo'lib duo qildi. Shuayb alayhissalomga kuyov bo'ldi. Oilali bo'ldi, uyli bo'ldi, payg'ambarga kuyov bo'ldi. Birodar, mustor bo'ldi, duo qildi, Alloh duosini ijobat qilib ishini oson qildi. Yunus alayhissalom baliqni qorniga tushib ketdi, o'zini qilgan xatosi tufayli. Dengizda tubida yotibdi baliq, qornida Yunus alayhissalom bilan. Mustor bo'ldimi? Chorasiz bo'ldimi? Nima deb duo qildi? Panada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Zunnun
Yunusning qorong'u zulmatlarda turib, hech iloh yo'q, magar o'zing bordirsan, ey pok parvardigor, dar haqiqat men o'z jonimga jabr qiluvchilardan bo'lib qoldim, degan nidosini eslang. Alloh qutqardimi? Najot berdimi? Birodar, duoing ijobat bo'lishiga aniq ishonib duo qil. Mustor bo'lib, ilhaq bo'lib duo qil. O'zingni muhtojligini izhor qilib turib duo qil. Mustor bo'ldi Zakariyo alayhissalom. Farzand yo'qligidan. Yoshi 80 dan o'tgandan keyin Alloh taolo u kishiga farzand berdi. Iznada robbahu nidan xofiya. Qala robbi inni va hanal azmu minni va ishta'ala ra'su shayba va lam akum bi du'aika robbi shaqiya. Parvardigor, dar haqiqat meni suyaklarim mo'rtlashdi, keksalikdan sochim oqardi. Robbim, parvardigorim, men senga duo qilib hech qachon noumid bo'lgan emasman. Robbim, parvardigorim, men senga duo qilib hech qachon noumid bo'lgan emasman. Alloh azza va jalla Yahyo alayhissalom mahdiya qildi. Birodarlar, bu insonlar Alloh taologa muhtoj bo'lib, mustor bo'lib duo qilishdi. Alloh taolo duolarini ijobat qildi va mushkulalarni yengil qildi, oson qildi. Yuqorida o'qigan hadisni qaytaramiz. Albatta Alloh taolo hayy va karim bo'lgan zot. Agar bandasi unga ikki qo'lini ko'tarib duo qilsa, qo'llarini quruq qaytargani hayo qiladi. Parvardigor mehribon bo'lgan zot. Birodar, Robbinga intil. Eshigini oldida turib ol, lutf ko'rsatishini kut, fath berishini so'ra, nomini zikr qilishdan tilingni to'xtatma, u haqida yaxshi gumonda bo'l, mustor bo'lib duo qil, unga o'zingni bag'ishla, unga yuz tut, shunda baxtli bo'linmas. Ishni Allohga topshirish, uni o'ziga suyanish, uni va'dasiga ishonish, Allohning ishiga rozi bo'lish, u haqida yaxshi gumonda bo'lish, yengilligini faqat Allohdan kutish iymonning eng ulug' mevasi. Allohga tavakkul qilish mo'minning eng ulug' sifatlaridan. Tavakkul qilish degan nima degani edi? Esli odamlar ittaro kelib, mana devorga suyangan, beli charchamayapti, beli tolmayapti. Endi suyanchig'i bo'lmagan odamning beli tolib ketadi. Mana sizlarga deyqoncha misol. Allohga ishlarini topshirgan, Allohga ishini tavakkul qilgan banda hayotda beli tolmay yashaydi. Lillahil masalul a'la. Banda ishlarni oqibat haqida yaxshi gumonda bo'lsa, har bir ishida Allohga suyansa, nimaga erishadi? Allohning himoyasiga, homiyligiga, rioyasiga, qo'llashiga va madadiga. Va man yatawakkal alallohi fahuwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, bu odamning hamma ishi Allohning qo'lida. Ibrohim alayhissalom juda ham katta o'tinni to'plab gulxan yoqishdi. Ibrohim alayhissalom oyoq qo'lini bog'lab o'tga uloqtirishdi. Havoda uchib ketyapti. Shunda Jibril alayhissalom keldi-da, "Alaka haja ya Ibrohim? Ibrohim, menga bir hojatingiz bormi?" "Ha, ushlab ushlab qoling," demadi. U sekundlarda bo'lyapti bu ish. Havoda gaplashyapti buni. Uchib ketyapti, hozir yarim sekundda tushadi o'tga. "Sizgami?" dedi. "Sizga hojatim yo'q. Robbimga hojatim bor." Ammo Robbimga aytishni hojati yo'q dedi. Hasbunallohu va ni'mal vakil dedi Ibrohim alayhissalom. Alloh taolama dedi: "Qulna ya naru kuni bardan va salaman ala Ibrohim." Ey o't, Ibrohimga sovuq va salomat bo'ling dedi. Nima uchun? Hasbunallohu va ni'mal vakil degan uchun. Mushriklar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni va sahobalarni qo'rqitib odam yuborishdi. Katta qo'shin ustilarga to'planib kelyapti. Bu Uhud g'azotidan keyinlar, 3 kun o'tib. Rasulullohni qo'rqitgani, sahobalarni qo'rqitgan odam yuborganda Rasululloh aytdilar: "Hasbunallohu va ni'mal vakil." Bizga Allohning o'zi kifoya, u vakillikka o'ta loyiqdir. Natija qanaqa bo'ldi? Shu oyatni davomini qarang. Fanqolabu bi ni'mati minallohi va fadl. Bas ana shu yurishdan biron noxushlik yetmay Allohning ne'mati va fazli bilan qaytdilar. Birodar, hasbunallohu va ni'mal vakil deyishni o'rgan. Yuragingdan chiqsin. Ishonib turib ayt. Odam bolasi dunyoda yashar ekan, albatta xavotirga, mashaqqatga, vahimaga, qo'rquvga duch keladi.
Bularning hammasini oldida sobit turishlikka insonda toqati yetmaydi. Chunki inson ojiz, inson zaif qilib yaratilgan. Va xuliqal insonu doifa. Inson ojiz qilib yaratilgan. Demak, inson ojiz. Ammo u Robbiga tavakkul qilsa, Alloh meni qo'llaydi deb iymoni komil bo'lsa, ishini Allohga topshirsa, holi tamomiy yaxshi tomonga o'zgaradi. Kelayotgan qo'rquvlar, hodisalar, voqealar, halokatlar bandani ezib qo'yadi. Shunda unga bitta yo'l qoladi. Hasbiyallohu va ni'mal vakil deydi. Meni hisobim Allohning qo'lida, u naqadar zo'r vakildir. O'zi shu qabr musibat tayda qolgan odamni boshqa nima chorasi ham bor? Nima chorasi ham bor? Agar birodar haqiqiy mu'min bo'ladigan bo'lsang, yolg'iz o'zini o'ziga suyan. Alloh taolay aytibdi: "Va alallohi fatavakkalu in kuntum mu'minin." Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, Allohni o'zigagina suyaninglar. Akangizga emas, tanishingizga emas, pulingizga emas, qandaydir kuchliroq aloqalaringizga emas, Allohga suyaning. Agar mu'min bo'lsangiz, shart qo'yibdi. In kuntum mu'minin. Agar mu'min bo'lsanglar. Mana tarixni qarasangiz, Allohga tavakkul qilishlikni misollari to'lib yotibdi. Allohga haqiqiy tavakkul qilganlarda Alloh qanday qo'llaganini qarang. Hojar ona emizilik Ismoil o'g'li bilan Bakkada qoldi. Ibrohim alayhisalom qo'yib ketdi, Allohga tavakkal deb qoldi. Hasbunallohu va ni'mal vakil dedi Hojar ona. Ojiz ayol, qo'lida emizilik bolasi, hali Makka shahri yo'q, sahro. Shunday qo'yib ketaverdi. Qolaverdi. Idan lan yudayana. Alloh bizni zoya qilmaydi dedi. Nima berdi Alloh taolo Hojar onaga? Zamzamni berdi. Musa alayhissalom onasi, u ham ojiza zaif ayol. Firavon hukm qilgan, Banu Isroildan tug'ilgan har bitta o'g'il bolani, o'g'il chaqaloqni so'yilsin. Istab yurib uymi-yur so'yishgan. Qanaqa bir sharoiti bor, qanaqa bir chorasi bor bu ojiza ayolni? Daryoga borib, sevatga solib oqizdi. Hasbunallohu va ni'mal vakil dedi. Nima bo'ldi? Firavonning qasriga borib, Firavonning bolasidek katta bo'ldi. Mana shu Musa alayhissalomni qatl qilishlik uchun chaqlangan qilichlar, pichoqlar, hanjar, nayzalar Musa alayhissalomning himoyasida xizmatida turdi. Onasini uyiga olib borib keladigan bo'ldi, Firavonning xonadonini bolasi bo'lganligi uchun. Chunki Alloh taologa birodarlar, qiyin narsani o'zi yo'q. Shuning uchun birodar, agar qiylangan bo'lsang hayotda, mashaqqatlar ezib tashlagan bo'lsa, dod tovarging kelayotgan bo'lsa, shu muammodan chiqishni xohlaysanmi? Albatta xohlaysan. Unday bo'ladigan bo'lsa, hamma narsani ishi, hukmi o'zini qo'lida bo'lgan Allohga topshirishingni. Uni o'ziga tavakkul qil. Seni shioring Hasbunallohu va ni'mal vakil bo'lsin. Allohni o'zi kifoya bizga. U vakillikka o'ta loyiqdir. Puling ozayib ketdi, davlating kamayib ketdi, qarzga botib qolding. Hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Ishing yurishmayapti, qayoqqa borsang eshiklar yopiq, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Dushmanlarda xavotir ko'payib ketdi, taqdir, tuhmatlar ko'payib ketdi, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Robbimi o'zi bizga kifoya va u naqadar yaxshi vakildir. Shaytoniy hiylalar, shaytoniy hujumlar ustinga bosilib kelib qolsa, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Chunki shaytonning hiylasi Allohga tavakkal qilgan bandalarga o'tmaydi. Qaytarib aytaman. Allohga haqiqiy tavakkal qilgan odamga shaytonning makr-hiylalari o'tmaydi. Astagfirullah. Inna ibadi laysa laka alayhim sultonun va kafa bi robbika vakila. Mening iymon e'tiqodli bandalarim ustiga esa sen uchun hech qanday saltanat hukmronlik bo'lmas. Parvardigoringning o'zi yetarli qo'riqlovchidir. Iblis Odam alayhissalomga sajda qilishidan bosh tortdi. Jannatdan quvildi. La'natni oldi va Alloh taolodan qiyomatgacha o'lmaslikka izn so'radi. Alloh izn berdi. Iblis nima dedi? Endi mana shu odamni deb turib la'nati bo'ldi, mana shu odamni deb turib jannatdan quvildimmi? Endi men buni zurriyotini hammasini to'g'ri yo'ldan adashtiraman dedi. Oldidan orqasidan kelaman, o'ngidan so'lidan kelaman, ustidan ostidan kelib juda ko'pchiligini adashtiraman, juda ko'pchiligi seni to'g'ri yo'lingda bo'lmaganligini ko'rasan dedi.
Alloh taolo dedi, meni e'tiqodli iymonli bandalarim ustida senga hech qanday hukmronlik yo'q dedi. Shuning uchun hasbiyallohu va ni'mal vakil degan narsa qalbingdan chiqsin. Rosa kamiga Allohga tavakkul qil, shaytonning makrihilari ham senga zarar qilmaydi. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, Allohning o'zi yetarlidir. Qarangda bir muammoingiz bor. U yoqqa yurdingiz, bu yoqqa yurdingiz, eplamayapsiz. Shunda bir siz ishongan, sizga yaxshilikni ravo ko'radigan, gapiga javob beradigan, seriozni odam, bo'ldi men qilib beraman, ketavering dedi. Bo'ldi ketavering, men to'lab qo'yman ishingizni dedi. Bizat ekanda ishonchli odam, omonatdor odam gapiga javob beradi, u haligi har xil qalanqasaq emas va sizga yaxshilikni ravo ko'radi. Bo'ldi ketavering, to'lab qo'yman, xotirjam uxlaring desa, bitta odam sizga ishingizni hal qilib beraman desa, uje nima bo'lib qolasiz? Xotirjam bo'lib qolasiz? Ha, o'lib qolishi mumkin. Fe'li aynib qolishi mumkin. U mansabidan ketib qolishi mumkin. Bitta shunaqa ojiz banda ishingni men to'g'rilab beraman desa, xotirjam bo'lasiz u. Hamma ish o'zini qo'lida bo'lgan Alloh ishingni menga topshir, o'zim butkizib beraman desa, ishona olmaysizmi? Bizning muammoimiz shunda-da. Mana Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu hadisini o'qidik zikr haqidagi darsimizda. Ya Rasululloh dedi. Bir kunda qiladigan duolarimni qanchasi sizga salovatga aylantirib qo'yay. Qancha ko'p bo'lsa o'zingga yaxshi dedilar Rasululloh. Duolarimni 3dan birini sizga salovatga aylantirib qo'yaymi? Qancha ko'p bo'lsa o'zingga shuncha yaxshi. Yarmini sizga salovatga aylantirib qo'yaymi duolarimni? Qancha ko'p bo'lsa o'zingga yaxshi. Imom Termiziydan bu hadis. Unday bo'ladigan bo'lsa, hamma duolarim sizga salovatga aylanadi dedi. Faqat sizga salovat aytaman dedi. Rasululloh aytdilar, unday bo'lsa gunohlaring mag'firat qilinib, g'amlaring hal bo'lar ekanda dedilar. O'sha dars o'tganimizdan beri salovat tinmasdan aytayotganlar, qo'l ko'tarib qo'yamiz. Bu darsda qatnashganlarda endi. Ha, bir 10tadan ko'proq odam o'tiradi darsda. Ajalar ishona olmayapti-da qolganlar. Qanday? Salovat aytsanglar problema hal bo'lib ketadimi? Mana masalan hozir ish yurishmayapti. Undan ko'ra bitta ish bergan yaxshi emasmi? Masalan qarzim bor. To'g'risi salovat aytib tursam, endi seniki javobat bo'lmaydi. Mana kamdagina 400 ta 500 ta odam masala eshityaptiki kunda kelib. Qaray bir 50 ta odam yo'qda 10 tadan bitta odam qo'l ko'tara olmayapti. Endi ayb kimda ekan? Ha, hayotda osuvda, xotirjam, sakinat bilan yashamayotganingizga sabab nima ekan? Ishonmayapsiz, birodar. Qanday? Prosta salovat aytsa hal bo'ladimi? Bilmadim. Unda gunohlaring mag'firat bo'lib, g'amlaring hal bo'lar ekanda, deyaptilar Rasululloh. Tilingiz bekar qoldi, salovat ayting-da. Ayting-da. Ishona olmaysiz-da. O'shuning uchun aytyapmiz, haqiqiy tavakkal qilganga beriladi bu narsa. Hammaga emas. Modomiki hayotni beradigan ham, oladigan ham Allohning o'zi ekan. Rizqni berib, man qiladigan ham o'zi ekan. Endi nima uchun boshqalardan qo'rqib, boshqalardan umid qilasan, birodar? Nimaga qo'rqasan birodardan? Ustinga kelayotgan ko'p g'am va tashvishlar, birodar. Anduqlar nima sababdan kelyapti, bilasanmi? Sen hech ham o'ylamagansan bu narsani. Gunohlar deysizlar. Ha, taqvoimiz yo'qligi deysizlar. Namozga beparvoligimiz deysizlar, lekin bu narsani bilmaysizlar. Nimaga shu muammolar kelyapti, bilasizmi? O'zingga o'xshagan odamdan umid qilishliging, o'zingga o'xshagan bandaga suyanishliging, unga laganbardorlik, unga tilyog'onamalik qilishliging. Shu sababdan ustinga musibatlar keladi. Odamga suyanganligi uchun problema keladi ustinga. Bunaqa qilma, birodar. Chunki u sen umid qilib, undan yaxshiligini umid qilib, undan foyda kelishini umid qilib, unga sen laganbardorlik qilayotgan odam ham senga o'xshagan odam. U ham ojiz banda. Shuning uchun Allohni o'zidan umid qil, faqat Allohni o'ziga suyan. Shunda ko'p muammolardan qutulasan. Psixologik muammolardan, ta'madan, laganbardorlikdan, patxalimlikdan va nimadan? Puldor odam kelsa ikki bo'kilib turadi. Pisand qilmaydi senda qani. Sen Allohdan kutgunda, senga mansabdormi, puldormi bir xil bo'ladi. Tekkiz muomala qilasan.
De qimmat mashinada, qimmat kiyim bilan kirib kelsa, qimmat telefon bilan. U savdo qissa qilmasa qulluq qilasiz, aka keling deysiz. Prosta ko'rib chiqib ketadi. Endi bunday qo'li kaltaroq, yupurroq odam kelib turib, sizga palon pulni savdo qilsam men deb turasiz sizning oldida. Yana bir muhim narsa, inson bir narsaga erishligi uchun sabablarni qilish kerak. Sen maqsadingga yetishlik uchun ikkita sabab kerak senga. Bittasi asliy sabab, bittasi tayin qilingan sabab. Asliy sabab, tayin qilingan sabab. Asliy sabab bu Allohning xohishi. Tayin qilingan sabab sen qilishing kerak bo'lgan ishlar. Shu ikkalasi bo'lsa, seni maqsading ro'yobga chiqadi. Qog'ozni kuyishiga olov sabab. Ko'katni o'sishiga suv sabab. Qon oqishiga pichoq sabab. Kunni isishiga oftob sabab. Bular bor yo'g'i sabab. Qaranglar, olov, suv, pichoq, oftob sabab. Bular biz xohlayotgan ishni qilib bera olmaydi. Balki u narsani Allohning xohishi beradi. Dalil. Ibrohim alayhisalomni yoqib yuborishligi uchun mushriklar katta gulxan yoqishdi. Sabab bor. Oyoq qo'lini bog'lab otishdi. Sabab bor. O'tga tushdi. Kuydimi? Demak, o't kuydirmas ekan-da, Allohning xohishi kuydirar ekan. O't bor yo'q nima ekan? Sabab ekan. Ibrohim alayhisalom o'zini o'g'li Ismoil alayhisalomni qurbonlikka yotkizdi. Oyoq qo'lini bayladi, yuzini yerga tegizdi, tomog'iga pishoqni qo'ydi, tortdi. Ismoil alayhisalom so'yilish uchun hamma ish qilindi. Pishoq kesdimi? Demak, pishoq kesmaydi ekan. Allohning xohishi kesar ekan. Pishoq bor yo'q nima ekan? Sabab ekan. Yunus alayhisalom qavm u kishini halok qilishligi uchun dengizga irg'itishdi kemadan. Baliq yutib olib tushib ketdi dengiz tagiga. Dengizda tagi, baliqni qorni, havo yo'q. O'lishlik uchun hamma sabab qilindi. Yunus alayhisalom o'ldimi? Demak, havoni yo'qligi o'ldirmas ekan. Havoni yo'qligi faqat sabab ekan. Kim o'ldirar ekan? Allohning xohishi o'ldirar ekan. Musa alayhisalom Misrdan ana shu 600 ming yahudiy bilan chiqdi, qochib. Dengizni oldiga keldi. Orqadan Firavn qo'shini bilan yetib keldi, qirib yuborishlik uchun. Agar yetib kelsa, haqiqatan qirib tashlaydi. Lekin kim xohlasa qirib tashlaydi ular? Kimni xohishi bilan bu ishga qodir bo'ladi? Lekin Alloh xohlamadi buni. Aksincha shu zolimlarni o'zini halok qilishini xohladi. Bironta odam yerdan bitta tosh olib Firavnning qo'shiniga otgani yo'q, Bani Isroil ichidan. Ular hech narsa qilmadi. Endi Allohning xohishi bo'ldi, dengiz o'zi cho'ktirib qo'ydi. Tushunarlimi birodarlar? Pichoq kesmaydi. O't kuydirmaydi. Suv cho'ktirmaydi. Alloh qiladi bularni. Siz bilan biz qilayotgan ishimiz bor yo'g'i sabab. Firavnning halok bo'lishiga alohida e'tibor bering birodar. Bu qissada bandalar qilish kerak bo'lgan bittata sabab yo'q. Alloh xohladi, tamom bo'laverdi. Ibrohim alayhisalomni odamlar o'tga tashashdi, sabab tiqildi. Ismoil alayhisalomni tomog'iga pichoq tortildi, inson sabab tiqildi. Yunus alayhisalomni tashlashdi. Bularni hammasida sabab bo'lib turib bo'lmadi. Sababni qilsa ham bo'lmadi natija, ammo Firavn ishida sabab bo'lmasa ham bo'ldi. Kim aytgani bo'lar ekan? Kim aytgani bo'lar ekan? So'ranglar kattalardan. Bolam bezillanmadi, xudo aytgani bo'ladi deydi. Shuning uchun birodar, xotirjam bo'l. Biroq qo'rqitsa qo'rqib ketma. Biroq yaxshi narsani va'da qilsa ishib ketma. Ular hech narsa qila olmaydi. Agar Alloh bir ishni xohlasa, sababni ham kerak yo'q ekanmi? Astagfirullah. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Alloh bir ishni xohlasa bo'lishini. Shu ishga bo'ldi deb bo'ladi. Sabab ham kerak emas. O'shuning uchun Allohdan qo'ying birodar. Allohga tavakkul qiling. Qoida. Bandani saodatga yetaklaydigan eng katta narsa, eng katta sabab Allohga tavakkul qilish. Suyanish, uni himoyasi bilan chegaralanish. Binobarin, birodar, Allohga suyanishing, Allohga tavakkul qilishing qanchalar kuchli, quvvatli bo'lsa, seni saodating ham shunga yarasha bo'ladi. Agar Allohga suyanishni bilmasang, Alloh bilan himoyalanishni bilmasang, shunga yarasha baxtsiz yashayverasan.
Çünkü Allah Teala aytadı, estaizu billah, ala inna awliya Allahi la khawfun aleyhim ve la hum yahzanun. Xoliq subhanahu va taolo aytayapti. Siz bilan biz yaratgan zot aytayapti. Bizni nima baxtsiz qilish, nima baxtsiz qilmasligini biladigan zot aytayaptiki, ogoh bo'linglar. Ogoh bo'linglar. Albatta Allohning do'stlariga biron xavfu xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaslar. Inson Allohning do'sti bo'lsa, tavakkul qilib turib, unga g'am qayg'u bo'lmaydi dunyoda. Qo'rqma birodar. O't kuydirmaydi, pichoq kesmaydi, suv cho'ktirmaydi. Agar buni Alloh xolamagan bo'lsa. Shuning uchun biroq qo'rqsa, ishingni olib qo'yaman desa, do'koningni yopib tashlayman desa, va-va-va-va-lar desa, qo'lingdan kelgan sabablarni qilgin-u, hasbunalloh va ni'mal vakilda. Xotirjam bo'l. Bu yoqda nima bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Biroq senga foyda keltira olmaydi agar Alloh xolamasa. Biroq senga zarar yetkaza olmaydi agar Alloh xolamasa. Shuning uchun seni yuragini siqadigan bir xavotirli xabar kelsa, seni qo'rqitadigan bir so'z kelgan bo'lsa, hasbunalloh va ni'mal vakil degan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Abbosni o'zining ulug'larga uchqashtirib olib, yosh bola ekan, bir qancha narsalarni o'rgatdilar. Ya g'ulam inni uallimuka kalimat. Ey bola, men senga bir qancha so'zlarni o'rgataman. Allohning haqlarini saqlagin, Alloh seni saqlaydi. Alloh aytganda qabul, Alloh saqlaydi. Allohning haqlarini saqlagin, uni doim qarshingda topasan. Qachon muammoing bo'lsa Alloh hal qilib beradi. Agar so'rasang, Allohdan so'ra. Ko'mak tilasang, Allohdan tila va bilginki, butun ummat senga biron bir foyda yetkazish uchun jamlansa, ular senga faqatgina Alloh yozgan foydani keltira oladi. Butun ummat. Agar butun ummat senga zarar yetkazishlik maqsadida to'plansa, ular Alloh yozganidan oshcha zarar yetkaza olmaydi. Chunki seni ustingga keladigan yaxshi yomon kunni yozgan qalam ko'tarildi, sahifalar quridi, ish bitdi. Abu Bakr Siddiq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan hijrat qilib, Savr g'orida o'tirishar edi. Rivoyatlarga qarasak, o'rgimchak to'r sop qo'ydi. Bir kaptar kelib yotib oldi shu yerga. Mushriklar o'shagacha chiqishdi, qarang, bironta sababi foyda qilmadi. Rasululloh hijrati uchun 10 ga yaqin sabab tiqildilar. Shimolga qaramas yurmasdan janubga qarab yurdilar. Kechasi chiqdilar, qo'ylarni izlari bilan tuyanisini yopishdi, g'orga kirib 3 kun o'tirishdi. Hamma sabab tiqildilar, ammo bu sabablarda bittasi foyda qilmadi. Quraysh baribir topib chiqdi shu yerga. Chiqishdi, Abu Bakr Siddiq va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning oyog'ini ko'rib turishibdi. Shunda Abu Bakr Siddiq yig'ladi. Nima yig'layapsiz, Abu Bakr? Ya Rasululloh, agar hozir oyog'ini tagiga qarasa ko'rib qolardi dedi. Robbisini va'dasiga tamomiy iymoni komil bo'lgan Muhammad sollallohu alayhi vasallam, haqiqiy tavakkulchilarning ustozi bo'lgan Muhammad alayhisalom, ya Abu Bakr, ma zannuka bi ithnayn Allohu salisuhuma dedi. Uchinchi sherigi Alloh bo'lgan ikkita odam haqida qanaqa gumondasiz dedi. O'rgimchakni to'r to'stimi? Dunyodagi eng nafis parda shumi? Eng nafis to'siq shumi? Alloh xolodi shu o'rgimchakni to'ri sabab bo'ldi. Ammo payg'ambarimiz qilgan hech qaysi sababi foyda qilmadi. Shuning uchun birodar, seni sababing maqsadingga yetkazmaydi. Allohni xohishi yetkazadi. Allohni xohishi qachon bo'ladi senga foydasi? Hasbunallohu va ni'mal vakil desang. Qara endi shu yerda bitta sabab qoluvdi. Rasulullohga va Abu Bakr Siddiqqa. Bitta sabab qoluvdi. Qaysi sababni qilish kerak edi ular? Oxirgi sababida nima edi? Allohning va'dasiga ishonib jim o'tirish edi. Oxirgi sababni ham qildi, Alloh taolo saqladi. G'orda oldan qaytib ketishdi. Shuning uchun birodar, hamma hisob kitob qilasan. Svet o'chib qolsa dvijok, mon mikrofon ishlamay qolsa monovi, ona qori kelmay qolsa monovi, hamma sabablarni qilding, bar bo'lmadimi? Endi nima deyishing kerak? Nima deyish kerak shunda? Alloh shuni taqdir qilgan ekan, bo'ldi. Biz sababini nima qildik? Xotirjammisiz? Haqiqiy tavakkalchi qanaqa bo'ladi? Mana endi shu savolni so'raylik o'zimizdan. Men har safar hasbiyallohu va ni'mal vakil, hasbunallohu va ni'mal vakil deyapman, Allohga tavakkal deyapman. Men haqiqiy tavakkulchimanmi? Haqiqiy tavakkulchi inson qanaqa bo'ladi? Sababni puxta qiladi. Xuddi tavakkal qilishni bilmaydigan odamdek faqat sababni qiladi.
Keyin sabablarni zo'r qilib qo'ygandan keyin sabab qilmagan odamdaqa Alloh o'zingga topshirdim deydi. Haqiqiy tavakkul qanaqa bo'ladi? Sababni zo'r qildi. Keyin sababni qilmaganda Allohga tavakkal dedi, endi undan keyin qanaqa ish bo'lsa ham endi u rozi. Shu odam haqiqiy tavakkulchi. Hamma sababini qildimi odamlar? Tavakkalni ham qildimi odamlar? Bar bo'lmadi-yu. Sen tavakkalchi emas ekansan. Chunki haqiqiy tavakkulchi qanaqa natija bo'lsa ham undan rozi bo'ladi. Endi so'rayinchi o'zingizdan, siz haqiqiy tavakkulchi ekansizmi? Shuning uchun ulamolar aytishadi, tavakkul uch xil bo'ladi. Birinchisi shikoyat qilmaslik. Ikkinchisi rozilik, uchinchisi muhabbat. Birinchisi shikoyat qilmaslik. Bu sabr darajasi deyiladi. Zohid insonlar sabr qiladi, shikoyat qilmaydi. Ikkinchisi rozilik. Bu Allohni taqsimiga, Allohni bergan kuniga rozilik. Bu sodiqlarning tavakkuli. Uchinchisi muhabbat. Allohni qilgan ishini yaxshi ko'rish, garchi sizga yoqmaydigan ish bo'lsa ham. Bu anbiyolarning tavakkuli. Tavakkulni birinchisi shikoyat qilmaslik, ikkinchisi rozi bo'lish, uchinchisi yaxshi ko'rish. Endi tavakkulni samaralari. Mana endi nima bor bizga tavakkal qilsak birodarlar? Birinchidan Allohning muhabbati bor. Innalloha yuhibbul mutawakkilin. Alloh tavakkulchilarni yaxshi ko'radi. Agar Alloh seni yaxshi ko'rgan bo'lsa, yutdi ikki dunyoda. Keyingi foydasi, rizqing keng bo'ladi. Hozir 99% odamni g'ami shu pul topishda, to'g'rimi? Ha, pul topishda. Rasululloh aytadilar, agar sizlar Allohga haqiqiy tavakkul qilganingizlarda, Alloh sizlarning rizqinglarni xuddi qushni rizqini bergandek berar edi. Qush ertalab uchib chiqib ketadi, qorni och, kechki payt albatta qorni to'q keladi. Och qolmasa ekan qush, birodarlar. Uni hunari yo'q, do'koni yo'q, sababi yo'q, uchib chiqib ketishlar bor. Qush albatta qorni to'yib kelar ekan. Agar sizlar chinakamiga haqiqiy tavakkul qila olsanglar, qushni qornini to'yg'izganday to'yg'izadi Alloh deyapti. Tavakkulning yana bitta samarasi shaytonning vasvasasidan omonda bo'lasan. Hamma qo'rqib bo'layotgan ishlardan vahimaga tushganda xotirjam turasan. Innahu laysa lahu sultonun alalladina amanu va ala robbihim yatawakkalun. Albatta iymon keltirgan va yolg'iz Allohga tavakkal qiladigan zotlar ustida shayton uchun hech qanday saltanat yo'q. Vasvasadan omonda bo'lasan. Jannatga behisob kirasan. Payg'ambarimiz aytadilar, meni ummatimdan bo'lgan 70 ming kishi bor, ular jannatga hisob kitobsiz kirib ketadi. Sahobalar, ular kimlar ya Rasululloh deyishdi. U zot javob berdilar, o'zlarini kuydirmagan, kuydirib davolamagan, ruhiya qildirmagan va Allohga tavakkul qilganlar dedi. Haqiqiy tavakkul qilgan odam jannatga hisob kitobsiz kiradi deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Tavakkulning yana foydalaridan insonni azizlikka boshlaydi. Chunki meni ishim Allohning qo'lida. Alloh rizqini yetkazadi. Alloh foydani ham, zararni ham o'zi beradi degan odam xo'jayin uni xor qilsa ko'tarmaydi. Biroq qo'rqitsa qo'rqmaydi. Alloh rizqni bitta eshigini yopsa, ikkinchisini ochadi deb shart izzat nafsi bilan chiqib ketaveradi. Kim Allohga suyansa, bas albatta Alloh g'olib va hikmatlidir. Tavakkulning yana samaralaridan. Haqiqiy tavakkul qilayotgan bo'lsang, bu seni qalbingda iymonni chin rost ekanligini dalili bo'ladi. Va alallohi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Agar sizlar haqiqiy mu'min bo'ladigan bo'lsanglar Allohga tavakkal qilinglar. Tavakkulning samaralaridan ishingni tuzatadi, ahvolingni o'nglaydi, fitnalardan, musibatlardan to'sadi. Haqiqiy tavakkul qilishlik, birodar, duolarning ijobati bo'lishining sababi. Haqiqiy tavakkul qilishlik maqsadingga olib boradi. Haqiqiy tavakkul qilishlik seni ikki dunyoda saodatli qiladi. Ana shu tavakkulga Imom Buxoriyda keltirgan bir hadisni hikoyasini aytib beraman. Rasululloh aytadilar, Banu Isroildan bo'lgan bir kishi boshqa bir Banu Isroillik kishidan 1000 dinor qarz oldi. Qarz olayotganda qarzni berayotgan guvoh keltir dedi. Hali qarz olayotgan Allohni o'zi guvoh dedi. To'g'ri ayting dedi. Menga kafil keltir dedi.
Allah'ın özü kefil dedi. Toratin dedi. Malum vakti bir işlikke min dinarda kas kılıp verdi. Haligi adam mal da aldı, dengizge oturup gitti. Ticareti bile. Pul bir iş gereği bugün vakti giden payıttı, min dinarda aldı da dengizli boyu gekildi. Boyu ki adam tamangı kitabı giden kemi olsa biri var hemen de. Lekin kemi bulmadı. Şundan ama kıldı. Bir katta yokaşını aldı, içini uydu, dinarları saldı, yemedi. Dengizge ulaştırdı. Değil mi dedi? Parvadigar, özün bilesen, palancıdan min dinarda kaza gelmen, kefil keltir degeni de seni kefil degen ben. Seni kefilliğine razı buldu. Güvah keltir dedi, Allah'ını güvahlık yeter dedim, onge hem razı buldu. Min puldu yönetgeni keyime kıdırdım, ama topmadım. Bana indi bana yok açtı içindeki pul, senge amanat. Dedi de dengizge taşlap, kaytip gitti. Allah'a özüge tavakkal kıldı, min dinarda yavaşça salıp dengizge taşa vardı. Vadalaşırken vakit geldi, haligi pulunu bergen hakdar dengizli boyu çıktırıptı, kelişini kütüp. Kelime yok, burada gola sahilge çıkıp kaldı. Haligini gördü de, ha otun bolar yakarmada abarıp dur, yarudu içinden tırlaş çıktı, haligi adam yazgen maktubu yan çıktı. Emi nereki adam? Keyinrak, yana başka min dinarda attırıp, karzı dolu yani geldi de, üçüredi haligi adamge. Men sizga vaqtida haqingizni beraman deb kelmasdan chiqdim, bo'lmadi. Mana endi ko'tarib keldim deganda seni yuborgan omonatingni Alloh yetkizdi menga dedi. Haligi 1000 dollarni olib qo'lidagi bilan qaytib ketardi. Yog'ochni ichida omonati keldi. Nima uchun keldi? Nima qiluvdi? Bandani saodatga yetaklaydigan eng katta narsa, eng katta sabab Allohga tavakkul qilish. Unga suyanish, uni himoyasi bilan chegaralanish. Binobaran Allohga suyanishi va tavakkul qilishi qanchalar quvvatli bo'lsa, bandaning saodati ham shunga yarasha bo'ladi. Ala inna awliya Allohi la xawfun alayhim va la hum yahzanun. Ogoh bo'lingiz kim? Albatta Allohning do'stlariga biron xavf-xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaslar. Dunyoda g'amgin bo'lmaysan, birodar. Dunyoda mahzun bo'lib yashamaysan, o'kinmaysan, g'amgin bo'lmaysan, agar Allohga haqiqiy tavakkul qilsang. Korkma birader, ot küydürmeydi, pişak kesmeydi, su çöktürmeydi. Eğer bunu Allah haklamasa. Bura korksa, işini yapıp koyamayın dese, dökenini yapıp taşıyamayın dese, dese, bura yapar o akıma. Kolinden keken sebep tıkıyın da, hasbun Allahu ve ni'mel vakil degin. Bu yakınıma buladı, Allah da etkeni buladı. Bura senge fayda keltiramaydı, eğer Allah haklamasa. Bura senge zarar keltiramaydı, eğer Allah haklamasa. Şunun için senin üstünde korku havatır kese hasbunallahu ni'mel vakil degin. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Haytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.